Fudziyama ikkinchi chakra tana, yosharish, kletkalar, hujayralar bilan ishlaydi va ba'zi kindik ikkinchi chakra rodovoy programmalar va shu bilan birgalikda 1 va 2 bilan bog'liq, 2 va 3 bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar bo'lib hisoblanadi. Da, to есть siz bu yerda уже опять-таки сжигание, avtonom holatini yaratish uchun imkoniyat yaratasiz. Avtonom bu nima? Hozir va shu yerda siz o'zingizda ba'zi programmalarni tugatganingizda siz bog'liqliklaringiz kamayadi degan. 100% ga tugatadi deb hech kim sizga va'da bermaydi. Maksimal darajada sizga tugatib beradi. Потому что 100% ga tugatib bersa, siz bu yerda yashamaganingiz ham yaxshiroq. Olasizda ketasiz. Boshqa dunyoga, понимаете-da? Но maksimal darajada tugatib berish imkoniyatini beradi. Fudziyama tog'i avtonom holatini yaratadi va juda ham katta imkoniyatlar yaratib beradi sizga. Именно matrichni dasturlarni tugatish bo'yicha, matrichni dasturlarni yopish bo'yicha sжигание juda ham kuchli bo'ladi, тоже ikkinchi chakrada. Yechilmagan eski dasturlar haqida gap ketyapti. Sжигание, то есть ularni kuydirish, tugatish, chiqarib tashlash. Nima uchun chiqarish? Tonki energiyalar chiqaradi buni. Biz ko'rmagan teshiklarga kirib chiqadi u tonki energiyalar, chiqarib beradi. Bizni akademiyaning maqsadi portallar orqali prostranstvani o'zgartirish. O'zbekistondagi prostranstvani energetikasini o'zgartirish bo'lib hisoblanadi. Bu orqali siz o'zgarasiz, bizni maqsadimiz siz o'zgartirasiz. Bizni bu sivilizatsiyalar maqsadida получается yangi davr 4D formati bo'yicha, tonki energiyalar bo'yicha. Потому что har bir sakralniy geometriya agardiki bu направление orqali, tonki energiyalar orqali bo'lsa, siz tasavvur ham qila olmaysiz. Misol uchun bu просто так osilib turibdi. Нет, bu prostranstvani shunaqangi, tем более energoresurs bo'lsa, energokartina bo'lsa, prostranstvani shunchalik darajada, bilasizmi, anaqa bir to'fonga o'xshab nimadir qilib beradida, bizga ko'zga ko'rinmagan jarayon shunchalik kengaytirib beradi, prostranstvangizni tozalab beradi, prostranstvanni matrichniy dasturlarini sifatini o'zgartirib beradi. Bu degani sizni hayotingizdagi dasturlarning sifatini o'zgartirib beradi.